Hazreti Kabul Ahbor'un rivoyatları quyidagicha keladi. Xo'p. Albatta Sidratul Muntahoda bu Sidratul Muntaho 7-chi osmonning oxirgi chegarasida turibdi. Turadi. Va undan keyin esa jannat keladi. Ana o'sha Sidratul Muntaho dunyo havosi va oxirat havosining orasidadir. Ya'ni osmonlar 7-chi osmonning oxirgi chegarasi-yu, u yog'i oxirat makoni, ya'ni jannat bilan oralig'ida turibdi. Undan yuqorisi jannat, undan pasti esa demak kursi bor. Unda farishtalar bor. Ya'ni o'sha Sidratul Muntahoda farishtalar turadi. Ularning adadini faqatgina Allohning o'zi biladi. Ular Allohga Sidratul Muntaho, ya'ni Muntaho daraxti shoxlarida turib ibodat qilishadi. Har birining o'zini alohida ibodati bor. Va o'sha Sidratul Muntahoning o'rtasida, markazida Hazrat Jabroilning maqomlari bor. Alloh taolo Jabroilga Qadr kechasida o'sha farishtalar bilan birga, Sidratul Muntahoda shoxlarida turgan farishtalar bilan birga osmon, ya'ni dunyo osmoniga tushishlikka buyruq beradi. U farishtalarga rahmat va muloyimlik, mu'minlarga rahmat va muloyimlik berishlik maqsadida u farishtalarga beriladi. Ya'ni o'sha farishtalar rahmatni va muloyimlikni olib tushadi. Shunda Jabroil o'sha kechada ular bilan birga quyosh botkamp mahal tushishadi. Ya'ni o'zi Laylatul Qadr birinchi kech kiradi, keyin kunduzi bo'ladi-ku. O'zi Qur'onda birinchi kech, keyin kunduzi kiradi, to'g'rimi? Bizni kalendarimiz bo'yicha esa birinchi kunduzi kiradi-yu, keyin kech kiradi. Bizda 12 dan keyin hisob qilinadi, lekin vaqt hisoblashlik masalasida birinchi kunduzi oldinga qo'yiladi, keyin kechqurun oldinga qo'yiladi. Lekin shariat esa, din esa, demak, birinchi kechqurunni oldinga qo'yadi, keyin kunduzini oldinga qo'yadi, keyin qo'yadi. Ana endi bular quyosh botishi bilan yerga tushishadi. Qadr kechasida biron bir joy qolmaydiki, unda farishtalar bo'lmasa. Shunda farishtalarning biri sajda qilib turgan, ba'zi birlari tikka turgan holatida mu'minlarga duo qilishadi. Farishtalar faqatgina cherkovlarda bo'lishmaydi, bozorlarda bo'lishmaydi. Olov va ibodatxona, ya'ni olov joylari va ibodatxona joylarida bo'lishmaydi. Ya'ni olovga sig'inadigan, butga sig'inadigan joylarga bo'lishmaydi. Yo'inki ifloslik, ya'ni hojatxonalarga, hojatxonalar yoki iflosliklar, ya'ni axlatxonalar bo'lgan joylarda bu farishtalar kelishmaydi. Yo'inki mast odam bo'lgan xonaga ham kirishmaydi. Yo'inki ichimlik bor bo'lgan uylarga ham kirishmaydi. Ya'ni o'sha sharob, may, aroq bo'ladigan joylarga ham kirishmaydi. Yo'inki butxonalar turgan uylarga ham kirishmaydi. Yo'inki kiraverishda jaras, ya'ni qo'ng'iroqchasi bor bo'lgan uylarga ham kirmaydi. O'zi surat bor bo'lgan va qo'ng'iroq bor bo'lgan uyga farishta kirmaydi degan boshqa bir hadis bor-ku. O'shandan kelib chiqib aytilyapti adashmasam. Yo'q, u zvonok emas. Haligi qo'ng'iroqni bosib ichkarida kim bor deydigan haligi qo'ng'iroq emas. U qo'ng'iroq shunday qo'ng'iroqki, boshqa din vakillari va butparastlar uylarda maxsus qo'ng'iroq ushlashgan. Maxsus qo'ng'iroqni ilib qo'yishgan. Ular e'tiqod qilishganki, ana shu qo'ng'iroqni ursak, bizdan haligi chalsak, bizdan shaytonlar qochib ketadi degan e'tiqod qiluvchi odamlarning qo'ng'irog'i. U bizni uyimizda bor bo'lgan zvonok emas, haligi bosganda jiringlasa. Ha, ana o'sha. Butlar kirganda kelganligini Hindistonda, adashmasam. Hindistonning butxonalarida shunday. Bitta uradi, kirib ketadi, to'g'rimi? Ya'ni ular nima deb e'tiqod qiladi?
hurmatan özünü ma'budini hurmat qilib, unga bir tasbih aytib, haligi qo'ng'iroqchani chaladi. Ularda qo'ng'iroq chalish ularning e'tiqodida bir xuddi bizni azon aytishimizga o'xshaydi. Tushunarlimi? Azon qanday biz uchun mash'ar, ya'ni belgi, katta belgi, dinimizning katta belgisi azon. Azon bo'lmagan hududda, demak, ko'p narsalardan mahrum bo'lishadi. Ularda qo'ng'iroq ana shunday maqomga ega. Yahudiylarda ham qo'ng'iroq chalishi bor. Ha, ular ham ularning azoni qo'ng'iroq bilan bo'ladi. Yahudiylarda debman, xristianlarda. Har yakshanba chalishadi-ku o'zimizdami? Cherkovda. Eshitasizlarmi? Vokzalda. Ha? Yo, bizda ham eshitiladi. Sizlar bir ana vokzalda ertalab bar vaqt o'tib ketinglar. O'sha yerda yashaydiganlardan so'ranglar. Har yakshanba ertalab haligi qo'ng'iroq chalinadi. Endi bunaqa ma'noda qiyos qilish kerak emas. Men endi haligi ularni majoziy ma'noda, ya'ni ular o'sha narsani e'tiqod qiladi, shu narsani ulug'laydi degan ma'noda aytmoqchiman. Bizni bismillohimizni B harfini pastdagi nuqtasiga ham barobar bo'la olmaydi u narsa. Xo'p. Rivoyatni davom ettiramiz. Yo'inki bavl qilingan uyda kelishmaydi. Yo'inki endi najosatli uy deyilmoqchi. Endi yosh bola biz haligi uyimizni najosatli saqlamaymiz-ku. Najosatli u azgina bavl uy hisobga emas. Haligi agar bilsangiz, oldingi Yevropani hayotini ko'rsangiz, haligi tarixdan o'qisangiz, ularning uylari najosatga to'la bo'lgan. Uyning har bir burchagida najosat shundoq turgan. Musulmonlar esa najosat qilinadigan joyni alohida chiqarib qo'ygan, chunki ibodatiga u narsa xalaqit bergan va tozalikka juda qattiq rioya qilishgan. Shu ma'noda aytilayotgan bo'lsa ajabmas. Ya'ni uyda najosat bor bo'lgan joyda ular kelishmaydi. Va ular o'sha kecha tong otguncha mu'min va mu'minalarning haqqiga duo qilib chiqishadi. Va Jabroil alayhissalom mu'minlarning har biri bilan musofaha qilib chiqadi. Musofaha degani qo'l bilan salom alik qilishlik. O'sha qo'l bilan qo'l berishib salom alik qiladi va buning alomati esa, buning belgisi esa mu'min odamning terisi jimirlab ketishligi va qalbi muloyim bo'lib ko'ziga yosh kelishligidir. O'sha kecha odam o'z-o'zidan jasadi, jismi haligi jimirlab ketadi, xuddi chumoli yurgandek, chumoli yursa qanaqa jimirlaydi badan? Ana o'shanday qimirlab ketadi va ko'zlariga yosh keladi. Qalbi muloyimlashib qoladi. Hazrat Kabul Ahbor yana zikr qilib aytadilarki, kim o'sha kechada la ilaha illallohni 3 marta aitsa, Alloh uni bir vaqtning o'zida yo'q kechirib yuboradi va do'zaxdan ozod qiladi. Bitta la ilaha illalloh bilan gunohini kechiradi, bitta la ilaha illalloh bilan do'zaxdan ozod qiladi va yana 3-chi la ilaha illalloh bilan jannatga kirgizadi dedilar. Biz aytdik Kabul Ahborga: "Ey Abu Ishoq, rostmi bu gap? Ya'ni rostdan sodiq holda aytsami?" Shunda Kabul Ahbor nima dedilar? La ilaha illallohni o'sha kechada faqatgina sodiq odamlargina ayta oladi. Nafsim qo'lda bo'lgan zotga qasamki, Qadr kechasi kofirga va munofiqga juda og'ir kechadi. Go'yoki ularning orqalarida tog' turgandek bo'ladi. Farishtalar o'sha kechada tong otguncha bo'lishadi va avval tong yorishganda avvalgi ko'tariladigan Jabroil bo'ladi, ufuq sari ko'tariladi. Ya'ni ufuq sari ko'tariladi degani dunyo va dunyo yeri bilan osmonning o'rtasida muallaq turishadi. Shunda Hazrat Jabroil yashil qanotlarini o'sha kechada yoyadilar.
u qanot faqatgina o'sha soatda yoyiladi, boshqa soatda yoyilmaydi. Quyoshning shu'lasi la shi'a laha, xuddi shu'lasi yo'qqa aylanadi. Ya'ni quyoshni to'sadilar u qanot bilan. So'ngra farishtalar duo qilishadi va so'ngra farishtalarni chaqiradilar va u farishtalar ham ko'tariladi. Va farishtalarning nuri va haligi Jabroilning qanotlarining nuri hammasi bir joyda jam bo'ladi. O'sha kunning, ya'ni o'sha tongning quyoshi juda bir hayratli ko'rinishda bo'ladi. Hazrat Jabroil va u kishi bilan birga bo'lgan farishtalar osmon va yer orasida turib qolishadi. Ular duo bilan, rahmat bilan mu'minlarning va mu'minalarning haqqiga istig'for aytishlik bilan mashg'ul bo'lishadi. Kim Ramazonning ro'zasini iymon ila, ihtisob ila tutsa va o'zini haqqiga duo qilsa, kelgusi yilgacha haligi yaxshilikda bo'ladi dedilar. Fa iza amsu dakhalu ila sama'id dunya. Yana kech kirdiki osmon dunyosiga kiradilar va halqa halqa bo'lib o'tiradilar. O'shanda farishtalar dunyo osmonda jam bo'lishadi va ulardan kishilar to'g'risida so'rashadi va ayollar to'g'risida so'rashadi. Va ular so'zlab berishadi. Ya'ni faloncha nima ish qildi desa, farishtalarning o'zlari haqida gap ketyapti-da. Farishtalar osmonda to'da bo'lib faloncha nima qildi, bismadoncha nima qildi, falon ayol nima ish qildi, bismadoncha ayol nima ish qildi bu kechada. Qanday o'tkazdi degan ma'noda bir-biridan so'raydi. Shunda ular har bir odamning qanday o'tkazganligini, qay holatda o'tkazganligini birma-bir so'zlab berishadi. Xo'p. Va shundan keyin ularning haqqiga istig'for aytib kifoya qilishadi va istig'forini, ya'ni uning haqqiga Alloh gunohini kechsin, uning gunohini kechsin deb aytishadi. Demak, o'sha kechada ba'zi bir odamlar Allohni zikr qilgan, ba'zi bir odamlar ruku qilgan, ba'zi bir odamlar sajda qilgan, ba'zi bir odamlar Allohning kitobini tilovat qilgan holatda ular topishadi. Shunday qilib ikkinchi osmonga chiqishadi. Ikkinchi osmondagi farishtalar ham ulardan xuddi shu narsani so'rashadi. Falonchak qanday odam ekan, nima ish qildi, nima ish qo'ydi deb ular har bir osmonga qaytib Sidratul Muntahoga borguncha o'sha yerdagi farishtalarga yerdagi odamlarning ishi to'g'risida xabar berib tepaga chiqishadi va Sidratul Muntahoga yetib borishadi. Shunda Sidratul Muntaho ham daraxti ham, ya'ni Sidratul Muntaho, ya'ni Muntaho daraxti ham haligi farishtalardan borib o'tirgan farishtalardan yerdagi odamlar to'g'risida so'raydi va ular bittama-bitta falonchaning o'g'li faloncha, falonchaning qizi faloncha bu ish qildi, u ish qildi deb ularning qilgan ishini Sidratul Muntahoga xabarini beradi. Va shunda Sidratul Muntaho aytadiki, "Men Alloh yaxshi ko'rgan bandalarni men ham yaxshi ko'rdim" deydi. Kabul Ahbor aytadilarki, Sidratul Muntahoga har bir odamning otasi bilan birga ismini qo'shib aytadi. So'ngra jannat ham Sidratul Muntahoga yo'liqib, ya'ni u bilan gaplashib, jannat ham Sidratul Muntahodan o'sha odamlarning xabarini bergin dedi. Sandagi farishtalar kelib senga o'shaning xabarini berdi-ku, menga ham o'sha odamlarning nomini aytgin, ularning holi haqida menga xabar bergin dedi. Shunda Sidratul Muntaho jannatga har birini aytgandan keyin Allohning rahmati bo'lsin, Allohning rahmati bo'lsin falonchaga deb jannat ham ularga rahmat tilaydi va aytadiki, "Ey Allohim, menga o'sha odamlarni tezroq keltirgin. O'shanday odamlar tezroq menga kirsin" dedi. Jabroil o'z makonlariga o'tirgach, Alloh taolo Jabroilga ilhom qiladi. Bildiradi, aytadiki, "Sen faloncha odamni sajda qilgan holatda topding, endi gunohini af etib so'ragin" dedi. Ya'ni Hazrat Jabroil faloncha odam sajda qilib turganda, "Allohim uni kechir" deb Allohdan duo qilib so'raydi. Shunda Alloh uning haligi o'sha odamning gunohini af etadi. Shunda Jabroil
bu aytgan cümlesini bütün arşdagi arşını ko'tarib turgan farishtalar ham eshitishadi ve ular ham barchalari Jabroil nomini zikr qilgan odamni haqqiga duo qiladi ve aytadiki Allohning rahmati bo'lsin deydi. Mag'firati bo'lsin deydi. Ve aytishadiki ey Rob vajadtu abdaka fulanan allazi vajadtuhu am avval ala sunnati val ibada. Yo Robbi deydi. Duo qilib so'raydi Jabroil yana. Men faloncha odamni haligi ibodatda va sunnatni ustida ko'rdim, topdim. Kelgusi yil ham xuddi shunday topishlikni istayman, Allohim bardavom etgin deb haqqiga duo qiladi. Shunda Alloh azza va jalla javob beradiki, aytadiki ey Jabroil, intaba fa'atabani qabla ayyamuta bi 3 soatin g'afartula. Agar o'limidan oldin manga yo'li qishidan oldin 3 soat oldin tavba qilsa ham men uni kechirdim dedi. Ya'ni haligi odamning gunohini af etganligini bildiradi. Shunda Jabroil ey Robbim, senga ham bo'lsin, sen rahm qilguvchilarning eng rahimlirog'isan va sen bandalaringa juda ulkan rahmga rahm bergan, ya'ni rahm qilgan zotsan deb Hazrat Jabroil alayhisalom hamdu sano aytadilar. Shundan keyin arsh ham va uning atrofidagi farishtalar ham, mahluqlar ham, yaratilgan barcha narsalar ham hammalari tebranishadi. Osmonlar va undagi narsalarning hammalari tebranadi. Shundan keyin alhamdulillahir rohim, alhamdulillahir rohim deb hammalari rahmli bo'lgan Allohga hamd bo'lsin deb aytishadi. Bir odamning gunohi af etilishligi uchun mana shuncha mahluqlar, mana shuncha arsh u undagi farishtalar uning haqqiga duo qilishadi. Xo'p. Mana shu inshaalloh xabar edi, mana shu Kabul Ahborning rivoyatlari edi. Bu rivoyat sizga va ma adroka ma laylatul qadr degan so'zni tafsir qilib beryapti. Sizga qadr kechasining nima ekanligini kim bildirdi deyapti. Bir bandaning, bir odamning bir kechada shunday uxlamasdan o'tkazib ibodat qilib, ibodat bilan o'tkazgan bir mu'min bandaning holatini qarangda, Jabroil boshchiligidagi million milliardlab farishtalar va osmondagi farishtalar Sidratul Muntaho uning kengligi, kattaligi bizning hisobimizga sig'maydi. Arsh undagi farishtalar, hattoki jannat ham xursand bo'lib rahmat bo'lsin deydi. Qadr kechasining ulug'ligi mana shunda. Demak, Alloh taolo yaratgan butun mahluqotlar bir odamning yaxshi bo'lishligiga, uning ustiga rahmat yog'ilishlikka harakat qilar ekan. Va Alloh ham shu narsaga harakat qilar ekan. O'sha uchun sizga qadrning nima ekanligi, qadr kechasi nima ekanligini kim bildirdi deb Alloh taolo uning maqomini bildirmoqchi bo'lyapti.